sifatini bosolmaydi. Kutubxonadagi obunachilar sonini oshirmoqchimizmi? Yoshlarni ehtiyoji va dunyo qarashiga qarab turib qilaylik. Assalomu alaykum. Yangi hayot ijtimoiy siyosiy tok shousi efirda. Biz xohlayotgan zamonaviy kutubxonalar aslida qanday bo'lishi kerak? Bugun shu haqida gaplashamiz. Biz boshlaymiz. Kutubxonalar bu millatni kapitali, ya'ni uni boyligi hisoblanadi. Albatta, kutubxonalardagi saqlanayotgan kitoblar, ularni eng avvalo soni emas, aksincha ularda saqlanayotgan material, ya'ni ma'lumotlar, axborotlar, yangiliklar, barchasi, demak, mana shu millatni butkul o'rganish uchun axborot beradigan eng asosiy manbalardan biri hisoblanadi. Kitob o'qiyotganlar bor ekan, kutubxonalar ochilyapti, ular faoliyatini davom ettiryapti. Keling, ayni lahzalarda ko'rsatuvimizni boshlashdan avval barchangizning e'tiboringizni monitorga qaratamiz. Marhamat. Haqida biz juda ko'p gapirishimiz mumkin, lekin bu yerda ekspertlarimiz bor. Ular ham gapiraman deb kelishgan. Ularga albatta savollar bilan murojaat qilamiz. Lekin bizni mehmonimiz ham bor. Bilamiz, bugungi kunda nafaqat shaharlarda, balki chekka-chekka hududlarda va viloyatlarda kitobga bo'lgan mehrini balandligi, yoshlarni kitobga bo'lgan munosabatini yaxshiligi tufayli u yerda xususiy kutubxonalar ham ochilyapti va mana shunday xususiy kutubxonani ochgan yurtdoshimizni studiyamizga taklif qilamiz. Buxoro viloyati Olot tumanidan kelgan Shahnoza Navruzovani studiyamizga taklif qilamiz. Marhamat. Marhamat. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Avvalambor, assalom. Bu ko'rsatuvga taklif qilganingizlar uchun kattakon rahmat. Men juda ham xursand bo'ldim aynan shu mavzuni bu yerda gaplashayotganimiz uchun. O'zim Buxoro viloyati Olot tumanidanman. Mutaxassisligim o'zbek tili filologiyasi. Aha, demak, kutubxonachilikdan uzoqda emas ekansiz. Bizdagi ma'lumotlarga qaraganda, Turkiyadan o'zingizni viloyatingizda kutubxona ochish uchun qaytib kelgan ekansiz. Nima sabab bo'ldi bunga? Qayerdan keldi bu g'oya? Marhamat. Bu g'oya o'zi aslidan menda bolaligimda bor edi, chunki aqlimni tanibmanki, kitoblar dunyosidaman, kitobxonman. Bilasizmi, bu g'oya, bu fikr menda bolaligimdan bor edi. Men yoshligimdan aqlimni tanibmanki, aktiv kitobxon va men va kitoblar dunyosidaman. Afsuski, bolaligimda meni eng qiynagan mavzulardan bittasi mahallamda, qishlog'imda kutubxona bo'lmaganligi bo'lgan. O'sha paytdan beri bu fikr menda bo'lgan va yillar mobaynida albatta talaba bo'ldim, magistr bo'ldim va chet elda tajriba oshirdim va vaqt keldiki, men o'zimni moddiy jihatdan o'zimni bu tashabbusni boshlashga tayyor deb hisobladim. Xuddi shunday. Lekin tayyor deb hisoblash uchun hozir men bir nechta savol bermoqchiman. Eng birinchisi, aynan kutubxonangizda nechta kitob bor? Menga moliyaviy yordam bergan do'stlarim ham topildi va homiylar ham bo'ldi. Men bu masalada juda ham faxrlanishim kerak. O'zbekiston banklari orasida Xalq banki orqali, Xalq banki ham bu jihatdan menga katta yordam berdi. Siz ularga murojaat qildingizmi? Ya'ni banklarni sizni faoliyatingizga qiziqishi qayerdan? Aralashuvi qayerdan boshlandi? Ijtimoiy tarmoqlar orqali. Ijtimoiy tarmoqlarda ilk qadamdanoq bu fikrni e'lon qilganimdanoq, bildirganimdanoq menga qiziqishlar, o'sha fikrga, tashabbusga qiziqishlar paydo bo'lgan. Sizda qanday boshlandi? Nechta kitob bilan va qayerda boshladingiz ochib? Mahalla binosini, mahalla idorasi dagi binosidagi biron bo'sh xonani olishga harakat qildim. Uyda qilish ham fikrim bor edi, lekin bu jihatdan o'ylab qarasam kitobxonlar uchun anchayin noqulay bo'lar va juda ham aslida qulay bir lokatsiya bo'la oladi mahalla binosi, lekin mahalla binosida bizaga yetarli xona bo'lmagani uchun, bo'sh xona bo'lmagani uchun shundoq yonimizda o'zim o'qigan maktab binosidan bir bo'sh xona ajratildi, uni ola oldik va o'sha bo'sh xonaga joylashtira boshladik. Lekin bu maktab kutubxonasi sifatida emas, maktab hududida, lekin mahalla kutubxonasi sifatida biz ishni boshladik va sekin-sekin xayrixohlar ko'payib, tashabbuskorlar ko'payayotgani natijasida yana kitoblar yig'ildi, chet ellardan jo'natildi kitoblar. Nafaqat o'z mahallamdan, balki chekka mahallalardan, atrofimizdagi mahallalardan, balki butun tumanimizdan va boshqa viloyatlardan ham o'quvchilar kelayotgani meni juda ham ruhlantiradi. Va biz
dasturimiz avvalida mavzuni e'lon qilganimizda zamonaviy kutubxonalar, biz xohlagan zamonaviy kutubxonalar aslida qanday bo'lish kerak degan savolni bergan edik. Xo'sh, biz xohlaydigan zamonaviy kutubxonalar qanday bo'lish kerak va bugungi kutubxonalarimiz zamon talabiga javob beradimi? Aslida zamonaviy kutubxona deganda biz qanday kutubxonalarni tushunishimiz lozim? Marhamat, ushbu savollarga ekspertlarimizdan javoblarini kutib qolamiz. Zamonaviy kutubxona bugungi kunda qanaqa bo'lish kerak degan savoldan oldin men qisqacha biz agentligimiz to'g'risida ma'lumot berib o'tishim kerak. Axborot ommaviy kommunikatsiyalar agentligi kitobxonlikni rivojlantirish, noshirchilik, matbaa va kutubxona faoliyatini rivojlantirish bo'yicha vakolatli davlat organi hisoblanadi. Bugungi kunda respublikamizda 13 mingdan ortiq kutubxonalar faoliyat ko'rsatyapti. 10 mingdan ortiq maktab kutubxonalari hisoblansa, 700 dan ortig'i bu ommaviy kutubxonalar hisoblanadi. Lekin afsuski, bizda kutubxonalar turli xil vazirlik idoralar tizimida joylashganligi uchun yagona siyosat yuritish, yagona ularni kitob fondini boyitib borish bo'yicha muammolarimiz ham yetarli. Kitobxonga kutubxona kerak bo'ladi. Internetdan bugungi kunda axborot umuman kutubxonani o'rnini bosyapti degan shunaqa iddaolar ham bor, internet manbalari, boshqa manbalar. Meni shaxsiy fikrim bu, hech qachon internet va boshqa ochiq manbalar kutubxona vazifasini bosa olmaydi. Chunki kutubxonada bu yuqorida o'zlaringiz ta'kidlaganlaringizdek, kerakli kitoblar, ayniqsa hamma uchun kerak bo'lgan kitoblar ochiq internet ochiq joylashtirilmaydi. U narsalar birinchidan u o'sha kitobni ishlab chiqarishdagi moliyaviy umuman sabablari bo'lsa, manfaat moliyaviy manfaatlar ko'zlanadi uning orqasidan. Muallif huquqi degan bizning talablarimiz bor qonunchilikda, shuni hisobiga ochiqdan topish qiyin, ochiq ma'lumotlar bazasidan. Kutubxonalarga demak birinchi o'ziga xos zamonaviy kutubxonalarga demak barcha odam topish kerak, o'ziga kerak bo'lgan axborot topa olish kerak. Hududlarda zamonaviy jihozlangan yangi binolarda kutubxona faoliyat ko'rsatayotgan bo'lsa, u yerda kitobxonlar uchun biz joy topishimiz amr mahol bo'lib qolgan. Ayrim kutubxonalarimizda moddiy texnik bazasi yaxshi bo'lmaganligi, umuman binosi yaxshi, joylashuv lokatsiyasi yaxshi bo'lmagan kutubxonalarimizda afsuski kitobxonlarimiz ham shunga yarasha kam sonli tashkil qiladi. Elektron bazalar bor. Misol uchun o'shalarga ham do'stlar agar bo'lsa, demak, bu kutubxonamiz bugungi kun zamoniga, zamon talabiga javob beradigan kutubxona deb hisoblasak bo'ladi. Aynan, menimcha zamonaviy kutubxona shunday bo'lish kerak. Ya'ni, internet tarmog'ida 500 dollar turadigan kitobni men olishga qurbim yetmagan holatda, demak, men eng yaqin kutubxonaga borib, uni o'qish imkoniyatiga ega bo'lishim kerak. Ana shunda mana shu birinchidan men tejiyman, ikkinchidan o'zimga kerak ma'lumotni ola olaman va uchinchi navbatda demak o'zim o'zimga qulay sharoitlar yaratilgan joyda demak ham dam olish, ham kitob mutolaa qilish va shu bilan birgalikda fikrlash qobiliyatini orttirishga sababchi bo'laman. O'sha kutubxonasi yo'q chekka-chekka hududlar bor, yo'q emas. Ayniqsa bu 2006-yillarni bir nazar tashlaydigan bo'lsak, u paytlarda kutubxonalar ko'pchilik yopilgan yoki bo'lmasam 2-3 ta kutubxona bitta qilingan. Biz kutubxonamiz faoliyatini boshlagandan keyin oradan bir yil o'tar o'tmas ijtimoiy tarmoqlarda faol shu kutubxonamiz faoliyatini faol yoritib borganimiz uchun aynan bizni kutubxonamiz namunasi asosida Toshkentdagi davlat banklari umuman O'zbekistondagi banklar homiyligida Toshkent shahrida 109 ta kutubxona ochildi. Avval 100 ta ochildi va yana banklarni o'zi tashabbus ko'rsatib, yana 9 ta bo'ldi va ularning soni 109 ta bo'ldi. Xudo xohlasa, bu yo'lda to'xtash yo'q. O'zbekistonda kitobxonlik ommalashmaguncha xuddi mana shu o'zimni kutubxonam va meni kutubxonam sabab bo'lgan 109 ta kutubxona faoliyati orqali ancha faol harakatlanib, bu kutubxonalar sonini O'zbekistondagi butun 9 mingdan oshiq mahallalarga yoyilishiga qo'limdan kelgancha harakat qilaman va bunda anchayin menga yordam berish mumkin bo'lgan tashkilotlarni hamkorlikka chaqiraman. Va shu o'rinda bank haqida savol bermoqchi edim. Bunga qisman to'xtaldingiz, batafsilroq gapirsangiz. Bugun bank sizga qanday yordam beryapti, qanday qo'llab-quvvatlayapti? Marhamat. Banklarni yordam cheksiz. Aynan bu loyiha va banklarni aynan kutubxonachilik sohasiga, kitobxonlik sohasiga qilayotgan yordami menimcha O'zbekiston tarixida birinchi deya olaman. Chunki 15 dan ortiq O'zbekistondagi banklar homiyligida Toshkent shahrida aynan ochilgan u kutubxonalar va har bitta kutubxonamiz aynan o'sha mahalla fuqarosi ishga ehtiyoji bor shaxslar
tomonidan ishchi bilan ta'minlangan va ularga 4 oydan beri oylik beriladi. Yangi ta'minlayapsiz. Ya'ni shunchaki tashlab qo'ygani yo'q, har oyda yangi adabiyotlar bilan ta'minlanyapti. Banklar juda ham ilhomlantiruvchi ishlar qilyapti aslida. Keling, hozir biz Shahnozaxon haqida lavhamiz bor, shu lavhaga navbat beraylik. Marhamat. Marhamat. Muhtaram prezidentimizni kitobxonlikni rivojlantirish, kitob va kitob mahsulotlarini chop etish haqidagi ketma-ket chiqqan ikkita qarori bugungi kunda mamlakatimiz bo'ylab o'zini ijrosini topdi desam xato bo'lmaydi. Sababi shaharlarimizda, aynan markaziy shaharlarimizda hozir chekka degan joy qolmadi degan gapingiz menga juda ham yoqdi. Haqiqatda shu darajada rivojlandi tumanlarimiz ham. Endi chekka deganda bir olis, hech kim bormaydigan, internet ham yo'q, svetda unaqangi joy qolmadi bizda. Bizda hamma yoqda hozir internet bor, o'sha elektron kitoblarni bemalol o'qish mumkin bo'lgan imkoniyatlar bor. Lekin hozir aytganingizdek, mutolaa qiluvchi, o'quvchi muammosi nima degan bir savol turibdi-da. Mana shu ko'rsatuvda ham juda ham xursand bo'ldim men. O'sha davrda mana shu kitob tarqatish bo'yicha, kitobni aholiga yetkazib borish bo'yicha harakat qilayotgan dastlab ishlarni boshlagan odamlarni chaqirganlaringdan nihoyatda minnatdorman. Men uchun mana shu kitob aholiga kitob yetkazib berish, ayniqsa yoshlarni kitobxonlikka jalb etish og'ir uzoq joylar deymiz. Masalan, haqiqatda yangi kitobxonalar endi qurilayotgan joylarga kitob olib borib tarqatayotgan, kerak bo'lsa shu arzonga beradigan, kerak bo'lsa sovg'a qilayotgan meni o'zimni bitta qahramonim bor. Bu Shuhrat Axunjanov. Bugun davramizda Shuhratjon mana kelganlar. Shuhrat aka, sizga o'z yuzlamoqchi bo'lib turgandim, chunki mana ko'zingiz dasturimiz avvaldan yonib turibdi. Biz ikkinchi marta ko'rishyapmiz ko'rsatuv bahonasida va doim siz kelganingizda zavqlanamiz sizni faoliyatingizdan. Haqiqatan ham Zulfiya opa aytganlaridek, kitoblarni hozir respublika bo'ylab tarqatyapsiz. Rahmat. Assalomu alaykum avvalambor. Endi hozir men qizimizni eshitib juda xursand bo'ldim. Men Olotda kirmagan mahallam qolmagan. Haqiqatda kitobga tashna joy. Hokim adashmasam Nargiza opa-da. Shundoq she'riyotli edilar Nargiza opa, shunaqa kitobxon opa. Endi hozir yutuqlar ko'p, maqtanyapti bo'lmaylikda. Birikda kitob bo'yicha muammoli gaplar bor. O'tgan safar sal uyaludim, bu safar uyalmay gapirsam bo'lar. Biz kitobxonlarni qiynayotgan narsa qo'shimcha soliq qiymati. Bizga bir nechta davlatdan misol qilib iltimos, kitobxonlarni qo'shimcha soliq qiymatdan ozod qilinglar. Chunki boya ham bittasi keldi, kitob magazinda edim. Bir dona kitob oldi o'zi 135 mingga. 120 ming puli bor ekan. O'zi 15 ming sim foyda qo'yganmiz. Shu odamga 120 mingga berib yubordim, chunki yo'l kirasiga puli yo'q ekan. Ya'ni foyda qilmasdan berib yubordik. Nima uchun? Shu kitob bo'yotgani uchun. Rahmat, albatta. Qog'oz kirib kelyapti, qog'ozga qo'shimcha soliq qiymat to'lanyapti kirib kelgandan keyin. Uni agar korobka qilib sotsam, mahsulot. Gap yo'q, men to'layman qo'shimcha soliq qiymat. Davlatimizga ketadi. Lekin oq qog'ozga yozuv bu mahsulot emas-da. Oq qog'ozga yozuv bu ma'naviyat. Uni sotib bo'lmaydi, undan soliq ol bo'lmaydi. Nechta davlatda mana sinimiz ko'p davlatga borgan bo'lsalar bilsalar kerak, qo'shimcha soliq qiymati yo'q kitobchilarga. Bolalar yozuvchisiga shunaqa gonorar to'lanadi o'tdi. Qachongacha bir xil kitob o'qiymiz? Zamon yangilanyapti. Mana hozir kutubxonalarimizni ko'rsangiz, bizda ham kitob sotiladi, ham bepulga yoshlar kirib kitob o'qib o'tiradi. Hozir kofe ichib o'tirishni ham bepul qilib qo'ydik. Qoyil. Borib odam kirsa bo'ldi. Yonida bolalar o'yingoh qilib qo'yganmiz. Bolasini bepulga o'yingohga qo'yib yuboradi, muzqaymoq yeb o'tiradi. Shovqin emasmi? O'tdi shovqin sinoni yo'qmi? Chunki kutubxonalarda biz o'rganganmiz, hamma jimjit sokinlik bo'ladi, o'tirgan bo'lish kerak. Qarang, bolalar o'yingohini eshigi bor, yopib qo'yasiz, bolangiz o'ynab o'tiraveradi, o'zingiz kitob o'qib o'tirasiz. Sotadigan joy alohida, kitob o'qib o'tiradigan joy alohida. Chunki boshqa imkonimiz qolmayapti-da. Mana Zulfiya opa yaxshi biladilar. Bugun kungacha atigi 15 dona avtomobil sovg'a qildik kitobxon oila, kitobxon mahallalarga. Hamkorlarimiz, Ichki ishlar vazirligi, Respublika ma'naviyat ma'rifat markazi, O'zbekiston AOKA, axborot kommunikatsiyalar agentligi, yozuvchilar uyushmasi, xalq ta'lim vazirligi. Endi qani o'sha qo'shimcha soliq qiymatidan biz masalan kitobchilar, men bitta o'zim o'ylab aytayotganim yo'q. Masalan, hozir mana uylanish oson, yashab ketish qiyin.
kutubxona ochish oson, uni moddiy tomonichi? Bu qiz qachongacha oylik to'laydi kutubxonachiga? Ha, 2 millionga hech kim ishlamayapti. Yoki bo'lmasam, yangi adabiyotlar bilan boyitish kerak. Men misol uchun bittada 4 ta kitob o'qisam, etili 10 kunda tugataman. Yana yangi kitob o'qigim keladi. Kitob o'qigan odam miyasi narkomanga o'xshab qoladi, ali trenirovka qiladigan, doping oladiganga o'xshab qoladi. A u odam kitob o'qiversa, o'qiversa yana kitob kerak. Yetmaydi-ku kitob. A bizda yo'q unaqa ko'p kitob. Qog'ozni o'rgandik, narxini chop etishi, mualliflik huquqidan kitoblarni so'rab, yaxshi pul to'lab yozuvchilarimizga, misol uchun, menga yoki mana shu yerda o'tirgan birorta odamga 100 ming dollar bering. Hozir bering 100 ming dollar, 3 oyda o'lmas asar yaratadi. Eng katta 5 ta kutubxonalar. 5-chi o'rinda Kanada kutubxonasi turadi. Oktavada joylashgan. Kutubxonaning asosiy vazifasi kanadaliklarning madaniy merosini to'plash va jamlash. Kutubxona o'zida 54 milliondan ortiq nashrlarni jamlagan. 4-chi o'rinda Nyu-York jamoat kutubxonasi. Dunyo bo'yicha eng ko'p tashrif buyuruvchilar kutubxonasiga kiradi va o'zida 54 milliondan ortiq nashrlarni jamlagan. 3-chi o'rinda Shanghai kutubxonasi bo'lib, unda 56 milliondan ortiq kitoblar mavjud. 2-chi o'rinda Britaniya kutubxonasi. 170 milliondan ortiq nashrlarni o'zida jamlagan kutubxonada yiliga 1 million 750 ming kishi tashrif buyuradi. Kutubxona javonlari uzunligi 745 kilometrni tashkil qiladi va har yili 8 kilometrga uzaytiriladi. 1-chi o'rinda Kongress kutubxonasi, Amerika Qo'shma Shtatlari poytaxti Vashingtonda joylashgan. 173 milliondan ortiq nashrlarni o'zida jamlagan. Kutubxonada 450 dan ortiq tillarda yozilgan nashrlar mavjud. Uning yillik byudjeti 800 million dollarni tashkil qiladi. Rahmat sizga. Yana bitta muammo bor-da, mana elektron mana bugungi kunda elektron kutubxonalar ham yaratilyapti-da, joriy etilyapti. Mana shunda elektron kutubxonalarni joriy etilishi, yaratilishi kitobxonlarni, yoshlarni kutubxonalarga kamroq borishiga sabab bo'lmaydimi? Yo'q, hech qachon bo'lmaydi. Marhamat, siz ham javob bersangiz bo'ladi, siz ham to'ldirsangiz bo'ladi. Men shu kutubxona tashkil qilish tashabbusini boshlashni e'lon qilganimda, albatta tanigan, bilgan, eshitgan, ko'rgan hamma aytishdiki, hozir hamma narsa elektron bo'lib ketgan. Kutubxonaga kimning ehtiyoji bor? Kim kutubxonaga borib kitob o'qiydi? Albatta, bu narsa meni yana ham qattiqroq o'sha loyihaga yopishib olishimga sababchi bo'ldi va men ishonchim bor, hech qachon qog'oz kitob, ya'ni kitob hech qachon kitobga ehtiyoj hech qachon yo'qolmaydi. Va mana Toshkent shahrida tashkil qilindi kutubxonalar o'sha banklar homiyligida va bu yerda aytishdiki, shaharda bolalar kim kutubxonaga boradi, kitob o'qiydi degan fikrlar bo'ldi va men shuni isbotini ko'rdimki, 109 ta kutubxonamizni har bittasiga men o'zim shaxsan tashrif buyurib, faoliyatini ko'rdim va hozir hamkorlikda ishlayapmiz, birgalikda AOKA bilan birgalikda ishlayapmiz. Ularni ham kutubxonasini har doim bolalar bilan, kitobxonlar bilan to'laligini ko'rib turib, bu fikr, ya'ni elektron kitoblar bunday kitoblarni kutubxonalarga bo'lgan ehtiyojni yo'qqa chiqaradi degan fikrni o'zini yo'qqa chiqara oldik deya olaman. Savol bersam maylimi? Mana bugun kundagi yoshlar, bolalar qanday kitob o'qiyapti? Shaxsan Shuhrat aka bilan mana hamkorlikda yana 2-3 ta hamkor tashkilotlar birga 52 yaqin yangi nomdagi, umuman chiqmagan, o'zimizni 80-yinchi yildan keyin ijod qilgan yozuvchilarning kitoblarini chiqardik. Hozir ko'pchilik kelsangiz, mana hozir to'rayotdilar, kutubxona olsa bola bormaydi deyiladi. Shuhrat akamni qilib yurgan ishlari bilan isbot qilish mumkinki, masalan, chekka joyga borsangiz, o'sha joydagi odamlar albatta kitob oladi. O'tdi joy, o'tdi kitob do'konining o'zi yo'q. Kitob do'kon bo'lmagandan keyin odamlardan qanaqa kitob o'qish so'raysiz? Kitob u masalan kitob olish uchun 200 km qayerdir chiqish kerak yoki 50 km oldin juda yaqin bo'lgan. Kutubxonalar soni juda ko'p bo'lgan. Hozir Alimardon aka 14 mingta dedilar-ku, uni asosiy 10 mingtasi maktabda bo'lgandan keyin maktab 6 dan keyin yoki 4 dan keyin yopiladi. To'p-to'p. Kutubxonachi soat 2 dan keyin 2 gacha ishlaydi. 2 gacha ishlaydi. U deganingiz uchun 10 mingta kutubxona yo'q degan. To'g'ri. Ha, vazirliklarning ichida turgan kutubxonalar u faqat vazirliklar uchun. Xodimlar uchun to'p-to'g'ri. Endi aholiga xizmat qilayotgan kutubxona qancha degan savol bor. Haqiqiy savol mana shunda bo'lishi kerak. Aholiga qancha kutubxona xizmat ko'rsatadi? Mahalladagi 109 ta. Boshqa yo'q. Mahallada 109 ta. To'ldirib ketsam maylimi? Markazlashgan Alisher Navoiy kutubxonasi. Bu yerda vazirlik tugatib olsin. Yo'q, men u anaqa bahslashish anaqasida emas, lekin
ochsak, kutubxonani qancha ko'paytirsak, yangi adabiyot qanchalik kirg'izsiz, boy aytganingizdek, g'arbkini tarjima qilgandan ko'ra o'zimizni yozuvchilarnikini olib chiqishimiz kerak. Albatta. Qachongacha biz g'arbdan tarjima qilib farzandlarimizga beramizdek, keyin ertaga xulqi yomonsa yoki yana qaysidir odatlari ko'paysa, yana tanqid qilamiz, uni tarbiyalashimiz kerak bo'ladi yoki unga qaytadan yana pul ajratib, yana ma'naviy yana tadbirlar tashkil qilish. Undan ko'ra hozirgi holatda yozuvchilarimizni qo'llab-quvvatlash kerak. Albatta. Qo'shimcha qiymat solig'i masalasini ko'tardilar. Uni haqiqiysini aytadigan bo'lsak, 2017-yil 32-71 sonli qaror bor edi. Shu qaror bilan kitob sohasidagi qo'shimcha qiymat solig'i, daromad solig'i olib tashlandi. Shu bilan birga kitob do'konlari ochishga nol balansda bino yer ajratildi. Shuni orqasidan O'zbekistonda 3 yil ichida 400 ta kitob do'kon qurildi. Bu juda katta narsa. Odamlar juda berilib qurildi. Haqiqatan shu 2020-yil shu soliq anaqalar ligotalar tugadi. Ligotalar tugashi bilan kitoblar mana hozir qimmatdamiz, aslida qimmatmas, lekin qo'shimcha qiymat solig'i, daromad solig'i qo'shilgandan keyin albatta qo'shimcha soliq kelgandan keyin kitob ham tannarxi oshib boradi. Ali Mardon aka, marhamat. Yuqorida haqiqatan yaxshi fikrlarni bildirishyapti. Eksportlarimiz birinchi o'rinda o'sha Shuhrat akamiz ta'kidlaganlaridek, kitobimiz bugungi kunda qimmatmi, yaxshi kitoblar? Umuman olganda o'rtacha gapirganda qimmatroq. Lekin bu asosiy muammo emas, borsiz. Soliqdan kelib chiqmaydi. Buni biz ikkinchi asosiy omili o'sha kam tirajda bugungi kunda bozor kitobni sotish, umuman tarqatish tizimimiz juda a'lo darajada bo'lmaganligi hisobiga qimmatlashib ketyapti kitoblarimiz. Ikkinchi o'rinda prezidentimiz tashabbuslarimdan bu topshiriq berilgan nafaqat kitob nashr qilish, ijodkorlarni ham qo'llab-quvvatlash, misol uchun mualliflarni ham qo'llab-quvvatlash bo'yicha prezident qarori va qonun loyihasi tayyorlanib, biz agentligimiz tomonidan bugungi kunda hukumatga kiritilgan. Bunda qo'shimcha qiymat soliqlari, boshqa soliqlar, mulk solig'i yo, barcha soliqlarni bekor qilish, aynan shu kitob sohasida ishlovchilar, kitob nashr qiluvchi, matbaa sohasida yo'nalishdagilarga qo'llash, imtiyozlar qo'llash masalasi ko'zda tutilgan. Albatta. Endi ikkinchi masalani aytadigan bo'lsak, bugun kitob kutubxonalarimiz kammi degan savolda bunga biz alohida yondashishimiz kerakda. Men ko'rsatuv kelishdan oldin xalqaro kutubxonalar assotsiatsiyasi bor. Unda butun kutubxona jahondagi barcha kutubxonalar to'g'risida ma'lumotlar beriladi. Bir 15 ta rivojlangan o'zimizning qo'shni hamdo'stlik davlatlaridagi kutubxonalar to'g'risida men statistikani o'rganib ko'rdim. Unga ko'ra mana hozir bugungi kunda bizniki o'rtacha 13 mingta. 13 mingtani olganimizda yuqoriroq ham desak bo'ladi. Lekin ommaviy kutubxonalar deganimizda sal pastroq ko'rsatkich. Ommaviy kutubxonalar bular shahzodaga ta'kidlaganlaridek hamma kirib, xohlagan vaqtda kirib o'qishi mumkin bo'lgan kutubxonalarimiz soni kamroq. Lekin xorijiy rivojlangan davlatlardan ba'zi birlarni sanayman, Xitoydan yuqori. Qatardan, Birlashgan Arab Amirliklaridan, Turkiyadan yuqori bizni ko'rsatdi. Ishonasizmi? Lekin o'zi oldingi yillar bilan solishtirgandachi, bugungi kutubxonalar talab darajasidami, son jihatdan? Endi soni jihatdan yana bu men 700 ta kutubxona to'g'risida, ommaviy kutubxonalar to'g'risida gapiryapman. Bundan tashqari hozir prezidentimiz tashabbuslari bilan mana Shahnozaxon bitta misol, hozir bularni rahbarligida loyiha rahbari hisoblanadi. 110 ta mahalla kutubxonasi tashkil qilingan bo'lsa, yana bundan tashqari 900 ta bizda mahalla kutubxonalarimiz bor. U biz 700 tani ichiga kirmaydi u. Mahalla kutubxonalarini qaytadan tashkil qilish bo'yicha prezidentimiz topshiriqlari bor. U qarorimiz ham hukumat qarori qabul qilinyapti. Unda nafaqat mahalla kutubxonalarini tashkil qilish, bosqichma-bosqich birdan to'g'ri 10 mingta mahallamizda kutubxonalar paydo bo'lib qolmaydi. Respublikamizdagi eng olis hududlardan qamrab olgan holda dastlab mahalla kutubxonalarini tashkil qilish loyihasi tayyorlangan. Kutubxonani tashkil qilish oson. Bitta xona ajratiladi, bitta binoni qo'yadi, uni doimiy yangi adabiyotlar bilan to'ldirib borilishi, uni kimdir kutubxonachi faoliyat ko'rsatish uchun uni oyligini to'lab borish degan masalalar bor. Uni tizimli hal qilinmasa,
bu oddiygina bitta tashabbus bilan yoki ozgina ajratilgan mablag' bilan kutubxona paydo bo'lib qolmaydi. Lekin bilasizmi, men tushundim, lekin savollarni juda yaxshi aytayapsiz. Lekin mana birinchi savolni bejiz men boshlaganim yo'q. Masalan, Qunduzxon, siz qanday tasavvur qilasiz? Men keling, o'zimni tasavvurimni aytaman. Qachongacha biz sonlar va o'sha raqamlarda to'xtab qolamiz? Bilasizmi, mana men qanday tasavvur qilaman? Masalan, farzandim bilan kelyapman, katta parkka o'xshagan joy. Eshikdan kirsam, assalomu alaykum hurmatli o'quvchi. Sizni kutubxonamizda ko'rganimizdan umumiy ovoz eshitilyapti. Bu yerda gologrammada qaysir ijodkorning rasmi tug'ilgan yili aylanyapti. Bu yerda boshqacha va uni xuddi kinoteatrlar, zamonaviy kinoteatrdagi o'qish zallari bo'lishi kerak. Ya'ni bolalar uchun zali, kattalar uchun zali, fantastik janr uchun adabiyotlar alohida bo'lgan holatda, bilasizmi, o'zingizni bir boshqa sayyoraga tushib qolgan nima uchun degan savol bor. Keling, hozir men nima uchun bugun ko'rsatuvimizdan asosiy maqsadimiz ham kutubxonadagi obunachilar sonini oshirmoqchimizmi? Yoshlarning ehtiyoji va dunyo qarashiga qarab turib qilaylik. Ya'ni, masalan, men bilaman, avval bizni adiblarni tanishtirish uchun o'sha daftarning ustida muqobasi deymizmi? O'sha yerda uni tug'ilgan yili yoziladi. Masalan, Abu Beruniyni masalan, Beruniy, Farg'oniy yoki aytaylik o'sha Ibn Sinoni suratlari qo'yilgan bo'lardi-da, chiqardi. Undan avval esa G'opur G'ulom chiqardi. A'lo mamlakatning a'lo farzandi degan she'ri bilan turardi. Masalan, to'g'rimi? Lekin bugungi kunda nimaga adiblarimizni reklamasi, ya'ni ularni yoshlarga tanishtirish, u kimligi haqida jarayon sekinlashib qolgan. Qarang, ya'ni bugun zamonaviy kutubxonani gapiramiz. Zamonaviy kitobxon qanday bo'lish kerak? Farzandlarimiz qanday bo'lish kerak? Kutubxonani soni ko'p bo'lishi mumkin. Misol uchun siz aytgandek zamonaviy kutubxonalar juda ko'p bo'lishi mumkin. Bu kishi aytganga o'xshab tashkil qilinishi mumkin. Lekin siz bitta hal iborani yaxshi aytdingiz. Mana shu savolni beraman deb turdim, bari jurnalistligimga bor. Siz bolani kitobga qiziqish uchun nima qilyapsiz degan savolni bermoqchi edim. Masalaning mohiyat aslida shu yerda. Bugungi kitobxon, zamonaviy kitobxon qanday bo'lish kerak? Mana men faktlarga asoslanaman. Bir yili ancha yillar oldin Bakuga borganimda, Bakuni xiyobonlarda aylanib yursam, bekatlarda, ko'chalarda, xiyobonlarda juda chiroyli qilib haligi zamonaviy kutubxonachalar tashkil qilingan. Va o'sha yerda shunaqa chiroyli taxlanganki, jahon adabiyoti Azerbaycan tilida ham, masalan, rus tilida ham, o'z tilida ham va tepasida men bu kitobni o'qidim, sanchi degan reklama turibdi-da. O'z-o'zidan u insonni tortadi o'sha kitobga qarang. Keyin u paytda hali biz hozir bu yerda muhokama qilayotgan zamonaviy kutubxonalar, hali mahallalarda kutubxonalar yo'q edi. Men shunday havas qilganmanki, nima uchun bizda shunday go'zal shahrimizda bu narsa yo'q deb. Lekin bu xudoga shukr hozir kirib keldi. Mahallalar kirib keldi. Men o'zim ham bir necha marta mana shu mahallalarda kitob kutubxonalarda, kichkina kutubxonalar ochilishida ishtirok etdim. Va qoyil qoldim u yerdagi sharoitlar, boshqalar. Lekin nima uchun bolalar o'zi xohlab kelmayapti? Biz mana o'sha hozir ham hozir bizni farzandlarimiz ham, nevaralarimiz ham mana u kitobni deb nima qilyapti, o'qiyman deb harakat qilyapti. Har yili jamiyatimizda o'sha mutolaani rivojlantirish uchun, qolaversa mana shu mutolaaga bo'lgan e'tiborni kuchaytirish uchun jonbozlik qilayotganlar va o'sha o'zini eng yaxshi xususiy kutubxonasini ochganlar, mahallalarda kutubxonalarni tashkil etganlar ko'krak nishonlari bilan taqdirlanadi, mukofot pullari bilan taqdirlanadi. Ya'ni ma'naviyat fidoisi ko'krak nishoni, axborot kutubxona allochisi ko'krak nishoni bilan taqdirlanadi. Mana shunday yurtdoshlarimizdan birini biz studiyamizga taklif qilamiz. Nasibaxon Xoldorova, marhamat. Marhamat. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz studiyamizga. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Studiyaga taklif etganingiz uchun tashakkurimni bildiraman. Albatta, bu ko'krak nishonlar ko'krak nishon bilan taqdirlanish bu albatta har bir insonga menimcha mas'uliyat yuklaydi. Faxr tuyg'usi bilan birga. Ikki karra faxr tuyg'usi, xursandchilik bilan birga ikki karra mas'uliyat yuklaydi. To'g'ri. Men 2022-yilda axborot kutubxona a'lochisi ko'krak nishonini olib, faxr bilan faoliyatimni davom ettirish bilan birga bu yil yaqinda ma'naviyat fidoisi ko'krak nishoni bilan taqdirlandim. Bu albatta juda mas'uliyat yuklaydi. Nima uchun? Kitob, kutubxona, ma'naviyat bilan bog'liq. Hozir men studiya ortida boshlovchilarimizning fikrlarini eshitib turib, albatta kutubxona, kitobxon, kitobxonni, kitobxonlik madaniyatini rivojlantirish juda dolzarb mavzu, juda dolzarb masala. Bugungi kun muammosi ham desak bo'ladi.
yoshlar kitob o'qimayapti emas, hozir kitob o'qiyapti, haqiqatda kitob o'qishyapti. Kutubxonalar soni kamayib ketishiga men to'xtaladigan bo'lsam, 2006-yilda 381 son prezident qarori qabul qilingan. U paytda haqiqatda mamlakatga shiddat bilan axborot texnologiyalari kirib kelgan. Unda kitobni o'rnini elektron kutubxonalar, umuman internet tarmoqlari o'rnini qaysidir ma'noda bosishini inobatga olishgan. Unda axborot resurs markazlari etib tashkil etilgan kutubxonalar. Joylarda, hududlarda kutubxonalar bo'lmagan emas, bo'lgan. O'zimiz ham o'sha o'zimizni maktab kutubxonasidan kitob topa olmasak, hududlarga chiqib, tuman markazlariga borib kitoblarni olganmiz. Tarmoq kutubxonalari faoliyat olib borgan. 2006-yilda hali yuqorida Alamardon Rasulovich aytganlaridek, vazirlik idoralar tizimlariga o'tkazilib, kutubxonalar axborot resurs markazi va axborot kutubxona markazi etib nomlandi va ular o'z faoliyatini davom ettirdi. Haqiqatda kutubxonalar rivojlanish bosqichida. Masalan, telefonni misol qilib olsak, telefonni eng kichkina markasi hozir iPhone'ni nechinchidir markasiga almashib ketdi. Xuddi shunday kutubxonalar ham oldingi 100 yil oldingi kutubxona bilan hozirgi kutubxonani mutlaq farqi bor. Bugungi kunda kutubxona javondan kitobni olib, kitobxonga berib, ishi vaqti, bo'sh vaqtida choy ichib o'tiradigan kutubxonachilar deyarli qolmagan. Kutubxonachida shunday mas'uliyat yuklanganki, zamon tendensiyasi, rivojlanish tendensiyasi bilan hamohang ravishda bugungi kunda elektron kutubxonalar, raqamlashtirish, axborot oluvchilarga axborot manbaini izlab topish, foydalanuvchilar talabini o'rganish, qolaversa axborot bugun emas, kecha kerak bo'lyapti foydalanuvchiga. Kutubxonachi bugun foydalanuvchilar kutubxonani qidirib bormayapti, axborotni so'rab bormayapti. Ular o'tirgan joyida axborotni, hali aytganimdek, kecha kerak bo'lgani uchun xonadonidan, uyidan, yashash joyidan chiqmasdan qidirishga harakat qilyapti. Siz kitobni topib, bizi veb-saytimiz orqali kitobni topib buyurtma berib qo'ysangiz, ertasi kuni kelib kitobni olishingizga siz vaqt yo'qotmaysiz. Ha, buyurtmani haqiqatan. Shu o'rinda hozir jamoatchilikning fikri bilan qiziqmoqchiman-da. Mana bu yerda menimcha kitobxonlar bor nazarimda. Mana mikrofon olib gapirishga shay turibdilar. Endi Ezoz aka boya bitta gapni to'g'ri aytdi. Bu hali 100 yil oldin qanaqa bo'lsa, hozir ham shunaqa darajada dedi, lekin o'sha paytda katta xonalar farqi kichkinalashdi hozir. Kutubxonalar. Bizda A B sinf bo'lardi u paytda, hozir endi menimcha bitta sinfda bir A B sinf, Y B V bir 5 ta harf bo'lib ketdi sinflar ham. Hali soni o'sib ketdi bolalar. Bolalar soni o'sgan sari kutubxonalar kvadrati kichkinalashdi. Maktabda biz o'sha paytda kirib, aylanib, o'tirib o'qib yursak, hozir turib kitoblar tomosha qilishga joy yo'qda. Ba'zi bir maktablarda buni ko'ramiz. Keyin u paytda savxozlarda ham hali kutubxonalar bo'lardi, misol uchun alohida. Hozir u kutubxonalardan asar ham qolmagan. Endi men sizga Shuhratbek aka bitta savolim. Yana shu holatlar joyiga qaytish uchun mahallada yana o'sha kutubxonalar paydo bo'lishi uchun kimlar bilan bir maslahatlashish kerak? Kimlar bilan bu to'g'risida ish olish kerak? Keling, savolingizni ozgina to'g'rilaymiz. Maktab kutubxonalarga urg'u berdingiz-da, bugun gapirilmagan mavzulardan biri kutubxona, maktab kutubxonalari ham dolzarb va men o'qigan paytda tan olish kerak, maktab kutubxonalarida adabiyotlar yetarli bo'lmagan. Bugun mana shunday kamchiliklar to'ldirilganmi? Marhamat. Avvalo, men o'z ish faoliyatimdan kelib gapiradigan bo'lsam, Toshkent shahrida 2023-yilda tashkil topgan Toshkent shahar bolalar kutubxonasi barpo etildi. U kutubxona hozirgi kunda zamonaviy, siz aytgandek, zamonaviy kutubxona. O'zim shu yerda rahbarlik faoliyatini olib bormoqdaman. Endi o'quvchilarga, kitobxonlarga qulaylik yaratish maqsadida yetti u o'tirib faqat chitalni zalda o'qish emas, pufiklar qo'yilgan, bir vaqtni o'zida 100 ta kitobxonga xizmat ko'rsata oladigan joy. Maktablarga keladigan, maktablarga keladigan bo'lsak, to'g'ri, u o'sha 100 yil oldin emas-u, endi anaqa emas-u, shu haligi aholi sonimizga nisbatan 2 baravar o'sish bor. Aholi sonimiz ko'payib ketgani sababli maktablarda maktablarimizda sinflar soni, o'quvchilar talabi ko'paygan sababli sinflar soni yetmay, to'g'ri, maktablarda kutubxonalar sal, hali aytganingizdek, kengayib
endi kichkinalashib boryapti maktablarda, to'g'ri. Men uzoq yillar ta'lim sohasida ishlaganman, bilaman endi. Endi bunga maktab kutubxonachilari aybdor emas, lekin to'g'ri, lekin shunda ham faoliyatini juda faol olib borishyapti. Tanlovlarda doimli uzr endi nima? Doimiy ravishda faoliyat olib borishyapti maktab kutubxonalari. O'sibdi yildan yilga, to'g'ri. Endi zamonaviy rivojlanish bor. Rivojlanish bor, albatta, rivojlanish bor. Endi bu men Toshkent shahrida endi to'g'ri respublika miqyosini nimasini aytolmayman. Etlarda ham ko'payibdi. Respublika bilan biz hamkorlikda doimiy faoliyat olib boramiz. Festivallar bo'ladi, kitobxonlik festivallariga doimiy boramiz. Shunda borib kitobxon kutubxonalarni, maktab kutubxonalarini o'rganamiz. O'rganamiz emas, ko'rib tashrif buyuramiz va ko'ramiz. O'zgarishlar chiroyli. 2 millionga bormaydi, to'g'ri. Haqiqatan yoshlar kitob o'qiyapti, lekin biz kutgandek emas. Buni e'tirof etishimiz kerak, chunki ijtimoiy tarmoq, mana shu telefon hammasi baribir ta'sir ko'rsatyapti. Boya Ezozbek aka to'g'ri aytdilar, zamonaviy kutubxona qanday bo'lish kerak? Mana butun dunyoda o'sha haqiqatan o'sha elektron kitoblar chiqqandan keyin o'sha varaqli kitoblarni o'qishga bo'lgan ehtiyoj tobora pasayib borayotganligini sezgan davlatlar albatta kutubxonalari mazmunini o'zgartirish boshladi. Ularni hattoki qurilishi, tom qismi, ichi, dizayni har tomonlama o'zgartirishdi va u yerga demak xalq ko'proq nimaga boradi? Ko'ngil ochar joylarga borishi, o'shaning bilan ular uyg'unlashtirishni boshlashdi. Ya'ni o'sha media xonalar tashkil etildi, ma'ruza xonalari tashkil etildi va yoniga albatta o'sha kichik bir kitob kutubxonalar tashkil etilib, shu orqali sekin xalqni jalb etishni boshlashdi. Biz bu jarayonga sekin astalik bilan boramiz. Hozir biz aytamiz, kitob o'qimayapti, u deymiz, bu deymiz, lekin ular bu bosqichni bosib o'tishdi. Biz ham sekin-sekin shu jarayonga baribir boramiz. Baribir kitob o'qiydi. Kitobsiz iloji yo'q. Hayotni tasavvur qilish mumkin emas. Masalan, biz men o'zimni aytadigan bo'lsak, o'sha bitta maktabda Xitoy tili tashkil etildi. Endi hurmatli yurtboshimizni tashabbuslari bilan bitta maktabda ikkita til o'qitilishi o'sha joriy etilishi kerakligi ko'rsatmasi berilgandan keyin ingliz tili, Xitoy tili o'qitilayotgan bir maktabda elchixona bilan gaplashib, qanday mazmundagi kitoblar kerak deganimizda o'sha Xitoydan 3000 ga yaqin kitobni olib keltirib berdim. Shaxsan o'zim 3000 ga yaqin kitoblar, uning ichida ensiklopediya kitoblar bor. Umuman Xitoyning eng durdona asarlari o'sha bizni qadriyatimizga ham to'g'ri keladigan bir kitoblarni olib kelib, shu maktabga taqdim etildi. Bu o'zim tashabbus ko'rsatdim. Demoqchimanki, sekin-sekin xalqimiz kitobxon bo'ladi. Birdan bo'lmaydi, chunki biz orada vaqt yo'qotdik-da. Mana shu 130 yillik o'sha nima deydi, mustamlakachilik siyosati baribir ta'sirini ko'rsatdi. Baribir bizni uzoqlashtirdi. Bizda ko'proq robot tayyorlashga harakat qilindi, fikrlamaslikka, xalqni fikrlamasin. Bular ongli ravishda fikrlamaslikka harakat qilindi, lekin mana mustaqillikdan keyin sekin-sekin bosqichma-bosqich bu amalga oshadi va oxirgi yillarda bo'layotgan o'zgarishlar mana shu kitob o'qiyotganlarga mayli mashina beryapti, boshqa-boshqa, bu hozir emas, lekin kelajakda baribir o'zini ijobiy natijasini beradi. Mana Chirchiq shahri miqyosida aytadigan bo'lsak, yoshlar tashabbus ko'rsatdi deb eski kutubxonamiz bor edi, tashlandiq, o'tga hech kim kirmasdi. O'sha open budget loyihasi chiqqandan keyin o'sha butun yoshlar Chirchiqda yoshlar tashabbus ko'rsatib, ovoz yig'ishib 1 milliardga kutubxona ta'mirlandi. Chunki hozir qilinayotgan ishlar kelajakda o'zini samarasini beradi. Albatta. Hurmat yurtboshimiz aytgandek, 3-chi renessans albatta mana shu diyorimizda bo'ladi, xudo xohlasa. Albatta, Ulug'bek aka, gapingizni sifat-sifatda rahmat. Mana hozir mavzuga doir lavhaga navbat beramiz. Jurnalist Yulduz O'rozaliyeva tomonidan tayyorlangan, marhamat. Marhamat. Respublika bolalar kutubxonasi 1860-yilda tashkil qilingan. Kutubxonani rekonstruksiya qilish ishlari 2020-yilda boshlangan bo'lib, 2023-yilga qadar davom etgan. Rekonstruksiya ishlari san'at va madaniyatni rivojlantirish jamg'armasi tashabbusi bilan boshlangan. Ta'mirlangandan keyin juda ham o'zgarib ketgan, umuman boshqacha ko'rinishga ega bo'lgan, juda chiroyli kitoblarga ega. Shundan keyin havas qilganda bolamni mana shu kitobga mehr uyg'onishi uchun ham mana
uni har doim shu yerga olib kelaman. Mana shu yerda kitob o'qiydi. Kutubxonada ingliz, rus, turk tilidagi kitoblar bilan bir qatorda ko'zi ojizlar va ko'rish imkoniyati cheklangan insonlarga moslangan kitoblar ham mavjud. Shuningdek, o'quvchilarga kerakli ma'lumotlarni audio va video formatlarda olishlari uchun ham imkoniyatlar yo'lga qo'yilgan. Kutubxonaning 7 yoshdan 70 yoshgacha qamragan o'zining kitobxonlari bor. Ismingiz kim? Sog'jahon. Bu yerga sizni kim olib keldi? Oyijonim. Qanaqa kitoblar o'qiysiz? Ertak. Uyda o'qisangiz ham bo'ladi-ku. Nimaga bu yerga kelib o'qiysiz? Chiroylik bo'lgani uchun. Chiroylimi? Yana nimalar yoqadi kutubxonada sizga? Planshetlari, kitoblari. Kutubxonaga tashrif beruvchilar maxsus ID karta olishlari kerak bo'ladi. Bu ID karta orqali kutubxona xizmatidan foydalanuvchilarni ro'yxatdan o'tkazish, kitob olish va topshirish jarayonlari elektron tarzda olib boriladi. Kutubxona haftaning 7 kunida ertalabki soat 10 dan kechki 21 gacha ishlaydi. Bu vaqt oralig'ida esa kutubxonaga kelgan kitobxonlar zamonaviy ko'rinishdagi kutubxonada shaxsiy kompyuterlardan, siyosiy nashrlardan planshetlardagi internet ma'lumotlaridan foydalanishlari mumkin. Yana jamoatchilikka yuzlanmoqchiman. Xo'p, oxirgi marta qo'lingizga qaysi adabiyotni olib o'qidingiz? Men yaqinda shu Xalq so'zi degan kitob o'qidim, keyin Maqollar to'plami degan kitobni o'qiyapman hozir. Narsani aytmoqchiman, biz yoshligimizda Sharq yulduzi degan jurnal bo'lardi. Mana shu Sharq yulduzida har bir yozilgan asarning parchasini berardi. Qiziqtirish uchun o'quvchini. O'quvchini har bir oilaga kirib boradigan jurnal edida, masalan, biz o'sha davrda 12 ming pul qimmat bo'lgan bo'lsa-da, 10 ta farzand uchun o'sha Sharq yulduziga biz obuna bo'lardik. Kitob bergan odobni ota-onang bera olmaz. Qalbi so'qir odamlar odob gulin kera olmaz. Men haqiqatan o'sha yoshlikdan kitob sevardim, o'qish paytimda o'qirdim, hozir ham o'qiyman. Mana keyingi 3-4 yil davomida Tohir Malikni Odamiylik mulki axloqiy kitob, Dean Brownni Raqamli qal'a, Tohir Malikni O'tkir Hoshimovni Ikki eshik orasi, yana keyingi oxirgi paytda yana Dean Brownni Farishtalar va iblislar degan asarni o'qidim. Qoyilman. Rahmat, rahmat, salomat bo'ling. Albatta, bugun biz bilyapmizki, kitob o'qish insonni to'g'ridan to'g'ri aytadigan bo'lsa, jaholatdan qutqaradi. Albatta, bilasizmi, nima uchun? Sababi kitob o'qigan insonda eng avvalo o'qiyotgan so'zlarini miyada tasavvur qilish va tasavvur olamida yashashni va fikrlashni va shu bilan birgalikda so'z boyligini oshishini va mana shu o'qigan kitobini so'zlab berish orqali muloqot o'rnata olish qobiliyatini ham oshiradi. Haqiqatan ham zamonaviy kutubxonalar bugun yurtimizda takomillashib borayotganligini ekspertlarimizning so'zlaridan bilib oldik va u yerdagi o'sha kitoblar bazasini shakllantirish, elektron kutubxonani shakllantirish, bularning hammasini ustida ish olib borilyapti va bugun o'quvchilar mana shunday kutubxonalardan bevosita foydalanishyapti. Kutubxonalar yo'q emas, bor. O'quvchilar ham bor. Bizning maqsadimiz esa kitobxon do'stlarimizni ko'paytirish. Tashrif buyurgan barcha ekspertlarimizga biz o'z navbati minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bildirilgan bilimlar, bildirilgan fikrlar, bildirilgan barcha gap-so'zlar shubhasiz o'z egalarini topadigan umiddamiz. Bugun ikki mehmonimizga esa bundan-da yuksak zafarlar va mana shu g'ayrat, mana shu kuch hech qachon sizni tark etmasligini tilab qolamiz. Albatta, siz kabi fidoi yurtdoshlarimiz ko'payishiga tilakdoshmiz. Siz kitobxon do'stlarimiz ko'payishiga o'zingizni hissangizni qo'shyapsiz. Buning uchun sizga alohida rahmat aytamiz. Azizlar, bir necha daqiqadan so'ng sevimli telekanalda Zamon informatsion dasturi e'tiboringizga havola etiladi. Biz esa siz bilan qisqa muddatga, robbarosi ertaga 20:00 da sevimli telekanali orqali ko'rishguncha xayrlashamiz. Salomat bo'ling. Xayr.